Insonlarning barchasi ham haq yo'lidan yurib, adolat qaror topishligiga xizmat qilavermaydilar. Kimdir haqni bilib turib, ochiqchasiga yuz o'giradi. Kimdir haqdan bexabar bo'ladi va yana kimdir haq uchun kurashadi. Boshiga musibat kelganida sabr qiladi, ya'ni musibatlarga qaramay tanlagan haq yo'lida davom etadi. Bugungi kunimizda haq yo'ldan yuz burishlarning asosiy sabablaridan biri insonlardagi qo'rquv bo'lib qoldi. Aslida haq yo'ldan yurishga ham qo'rquv ahamiyatlidir. Lekin haq yo'ldagi qo'rquv bilan shu yo'ldan adashtiradigan qo'rquvning o'rtasida farq bor. Insonni tushuncha boshqaradi degan fikrni olg'a suradigan bo'lsak, qo'rquv sababli to'g'ri yo'ldan qochuvchilarda ham ularning tushunchalarida xatoliklar borligini anglab yetish qiyin emas. Albatta, har bir inson o'zidagi qo'rquvni ochiq tan olavermaydi. Lekin o'zining bu holati sababini juda yaxshi bilib turadi. Uning qo'rquviga sabab bo'lgan narsalar ham aynan unga singdirilgan va singdirilayotgan fikrlar, tushunchalar bilan bog'liqdir. Hatto fikrlar bugungi insonlarni aslida qo'rqishlari kerak bo'lgan narsalardan burib, ana shu narsalarning oldida ahamiyatsiz bo'lgan boshqa narsalardan qo'rqishlariga sabab bo'lmoqda. Insonlar o'zlariga azob yetishidan qo'rqishlari tabiiydir. Bu holatni to'g'ri qabul qilish lozim. Lekin azobning yoki dardning yengili va og'iri bor ekanligini hisobga oladigan bo'lsak, insonlar bu ikkisidan birini tanlashga majbur bo'lganlarida aynan yengil azobni tanlab, og'iridan qutulishga harakat qilishlari ham aynan shu tabiiylik bilan bog'liqdir. Insonlardagi ana shu tanlovda adashish natijasida asli juda ham og'ir bo'lgan azobni esdan chiqarib, yengilroq va o'tkinchi musibatlardan qochishga harakat qilish natijasida aytib o'tganimiz juda ham azobli va shiddatli jazolarga loyiq bo'lib qolishmoqda. Bu yengil azoblar deyotganimiz Qur'on oyatlari va payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning hadislarida keltirilgan oxirat diyoridagi azoblarga nisbatan olib qaralganidagi shu dunyo mashaqqati va musibatlari bo'lib, har doim ham haq yo'ldan yurganlarga bunday mashaqqat, musibatli sinovlar bo'lgan va bundan keyin ham bo'ladi. Lekin afsuslanarlisi, ko'p insonlar oxirat azobidan qutulishga harakat qilishdan ko'ra shu azobga giriftor qiladigan amallarni tanlamoqdalar. Bu amallari xuddiki ularning shu dunyodagi mashaqqatlarini oldini oladigandek tushunadilar. Aslida esa oxirat g'amini o'ylamay qilgan amallari ularni yanada ko'proq muammolar girdobiga solib qo'yishini unutadilar. Nima uchun biz shunday bo'lib qoldik? Ya'ni oxirat azobidan ko'proq qo'rqish o'rniga dunyo mashaqqatlaridan, musibatli sinovlardan ko'proq qo'rqadigan bo'ldik? Nima uchun biz aslida kim buyukligini, barcha quvvat egasi kimligini unutib, o'zimiz kabi ojiz bandalardan qo'rqadigan va qo'rqqanda ham shu qo'rquvimiz natijasida oxiratdagi shiddatli azobni unutadigan bo'lib qoldik? Keling, shu savollarga javobni quyidagi hadisdan qidirib ko'raylik. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam dedilar: "Ustilaringizga bir qavmlar bo'ri to'dasi o'z o'ljasiga tashlanganidek tashlanadi." Sahobalardan biri so'radi: "U kunda biz ozchilik bo'lganimiz uchun shunday bo'ladimi?" Rasululloh javob berdilar: "Yo'q, u kunda sizlar ko'pchilik bo'lasizlar, lekin xuddi dengizning ustidagi ko'pik kabi bo'lasizlar. Alloh dushmanlaringiz qalbidan sizlardan qo'rqishni olib qo'yadi. Sizlarning qalbingizga esa vahm solib qo'yadi." So'radilar: "Vahm nima u, ey Rasululloh?" Javob berdilar: "Dunyoni sevish va o'limdan qo'rqish." Demak, hadisdan ma'lum bo'ladiki, dunyoni sevish va o'limdan qo'rqish bizlarni dushmanlarimizdan qo'rqishimizga sabab bo'lmoqda. Bu holat Allohning yo'lidan yurib, halol va haromni har qanday sinovlarga qaramay qat'iy tarzda amallarimizga o'lchov qilishligimizdan to'smoqda. Yo'qsa bu dunyodagi hayotimizni oxirat diyoridagi yaxshi hayotdan ustun deb bilmagan bo'lardik. Dunyoni sevish, o'limdan qo'rqish Alloh yo'lida tortiladigan musibatlardan qo'rqishga olib keladi. Ana shu qo'rquv noto'g'ri qo'rquvdir. Shu noto'g'ri qo'rquv bizlarni adolat sari intilishdan, haq ustida kurashishdan, oxirat g'amini qalbimizga joylashtirib, har qanday sinovda doimo islom shariati asosida harakat qilishdan burib adashtirmoqda. Qo'rquvimizning to'g'ri bo'lishligi esa oxirat diyorida Allohning azobiga loyiq bo'lib qolishdan qo'rqishimizdadir. Mo'min inson doimo Allohning jahannamidan qo'rquv va jannatidan umidvor bo'lgan holda hayot kechiradi. Shunda u o'z amallarini islom shariati bo'yicha amalga oshiradi va bu yo'ldagi sinovlarga chalg'ib qolmay, Allohning yo'lida sobit qadamlardan bo'ladi. Asl mo'minlik islom shariati qo'rqishga buyurgan narsalardan qo'rqishlik va shu shariat xursand bo'lishga buyurgan narsalarga xursand bo'lishlikdir. Shuning uchun birodarlar, qo'rquvimizni ham asl qo'rqishga loyiq bo'lgan oxirat azobi tomon buraylik.
Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni oxirat azobidan qo'rqib, oxirat mukofotidan umidvorlik bilan yashab, natijada ikki dunyo saodatiga erishadigan bandalardan qilsin.